Assalomu alaykum. Kunning eng muhim yangiliklari tafsiloti bilan studiyada Aziza Madrahimova. O'zbekiston va Shvetsariya ta'lim sohasida hamkorlikni kengaytirishga tayyorligini tasdiqladi. O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri Baxtiyor Saidov tashrif bilan mamlakatda bo'lgan Shvetsariya Tashqi ishlar vaziri bilan muzokaralar o'tkazdi. Ma'lum qilinishicha, tashqi siyosat idoralari rahbarlari siyosatdan tortib turizmgacha bo'lgan keng qamrovli ikki tomonlama munosabatlarning kun tartibini muhokama qildi. O'zbekiston va Shvetsariya Tashqi ishlar vazirliklari oldiga aloqalarni mustahkamlashga qaratilgan ustuvor vazifalarni belgilab oldi. O'zbekistonning ko'p asrlik tarixiga qiziqishi, mamlakatimizning barqaror rivojlanishi yo'lidagi islohotlarni doimiy qo'llab-quvvatlashi, ta'lim, sog'liqni saqlash, yashil texnologiyalar, savdo va boshqa sohalardagi hamkorlikni kengaytirishga tayyorligi uchun vazir janoblarga samimiy minnatdorchiligimizni bildiramiz, dedi Baxtiyor Saidov. Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi O'zbekiston oliy ta'lim muassasalariga 2-chi va undan keyingi oliy ma'lumot bo'yicha o'qishga kirish uchun hujjatlar qabulini boshladi. Xabarga ko'ra, 2-chi mutaxassislikka qabul MyEduUz platformasida 10 iyuldan 10 avgustgacha davom etadi. 2-chi mutaxassislik uchun quyidagi hujjatlar talab etiladi: fuqarolik pasporti yoki ID karta, bakalavriat bosqichini tamomlaganligi to'g'risidagi diplom ma'lumotlari, xorijiy davlatlar ta'lim muassasalarining 1992 yil 1 yanvardan keyin berilgan diplomlari belgilangan tartibda nostrifikatsiyadan o'tkazilgan bo'lishi lozim, deyiladi xabarda. Britaniyalik talabalar endilikda O'zbekistonda qisqa muddatli akademik almashinuv dasturlari orqali ta'lim oladi. Bu haqda Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi axborot xizmati xabar berdi. Xabarga ko'ra, Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vaziri Ibrohim Abdurahmonov Britaniya oliy ta'lim sifatini ta'minlash agentligi rahbari Edward Ramsni qabul qildi. Unda tomonlar oliy ta'lim yo'nalishidagi hamkorlik masalalarini muhokama qildi. Ibrohim Abdurahmonov O'zbekistonda oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar sohasida oxirgi yillarda olib borilgan ishlar bo'yicha ma'lumot berdi. Mehmon o'z o'rnida Britaniya universitetlarining O'zbekiston bilan hamkorlikka qiziqishi ortib borayotganligini aytib o'tdi. Shuningdek, Britaniya oliy ta'lim sifatini ta'minlash agentligi rahbari ayni kunlarda Britaniyada O'zbekiston oliy ta'lim tizimi haqida report ishlab chiqilayotgani va unda vazir Ibrohim Abdurahmonovning fikr va mulohazalari inobatga olish imkoniyati mavjudligini ko'rsatib o'tdi. Shuningdek, u britaniyalik talabalarning O'zbekistonda qisqa muddatli akademik almashinuv dasturi orqali ta'lim olishlarini qo'llab-quvvatlashini qayd etdi. Endilikda 200 tadan ortiq ish o'rinlari yaratadigan tadbirkorlar mol-mulk va yer solig'ini to'lashdan ozod etiladi. Bu haqda tegishli nizomda keltirilgan. Ma'lum qilinishicha, 20 ming tadbirkor 500 ming malakali mutaxassis dasturi doirasida ayrim tadbirkorlarda barcha turdagi soliq tekshiruvlari o'tkazilmaydi. Nizomga ko'ra, ijtimoiy himoya yagona reyestrga kiritilgan fuqarolar kamida 1 yil davomida ish bilan ta'minlangan va ular jami ishchilar sonining kamida 20%ini tashkil etgan tadbirkorlar mol-mulk va yer solig'i bo'yicha soliq imtiyozlaridan foydalanish huquqiga ega bo'ladi. Shuningdek, dasturda ishtirok etadigan tadbirkorlarga barcha soliqlarni ta'minotsiz va foizsiz muddatlarga bo'lib to'lash huquqi beriladi. O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan qurilish materiallari endilikda Xitoy bozoriga yetkazib berilishi mumkin. Ma'lum qilinishicha, O'zbekistonning Guanchjoudagi bosh konsulxonasi diplomatlari ishchi tashrif bilan Janubiy Xitoyning Guansi avtonom rayoniga bordi. Safar davomida Guansi avtonom rayoni tashqi ishlar departamenti bosh direktori o'rinbosari, tijorat vazirligi hududiy departamenti direktori o'rinbosari va Xitoy xalqaro savdoni rag'batlantirish tashkiloti raisi bilan uchrashuvlar o'tkazildi. Bo'lib o'tgan uchrashuvlar chog'ida savdo-iqtisodiy hamkorlik, madaniy va turizm aloqalarini rivojlantirish masalalari muhokama qilindi. Xitoy tomoniga O'zbekistondagi biznes vakillari uchun yaratilgan imkoniyatlar va O'zbekiston tadbirkorlari tomonidan ishlab chiqarilayotgan yuqori sifatli qurilish materiallari, ekologik toza qayta ishlangan mahsulotlarni Guansi bozoriga yetkazib berishga tayyorliklari bildirildi. Zelenskiy Ukrainadagi urushni 5 daqiqada tugatish yo'lini aytdi. Agar Kiyev Rossiya nazorati ostiga o'tgan hududlardan voz kechsa, AQSh prezidenti Jo Bayden 5 daqiqada Ukrainadagi urushga barham bergan bo'lar edi. Ammo Kiyev bunday yo'lga rozi bo'lmaydi, dedi Vladimir Zelenskiy. Zelenskiy AQShda 2024 yil noyabrida bo'lib o'tadigan saylovlarda g'alaba qozonsa,
Prezidentliginin birinci kunida urushini tugatishga va'da bergan Donald Trampning bayonotlariga shunday munosabat bildirdi. AQShda bo'lajak saylovlar va undan keyin Washingtonning Kiyevga yordami to'xtatishidan xavotirdamisiz degan savolga Zelenskiy bu AQShning ichki siyosiy muammosi ekanligini aytdi. Shu bilan birga uning qo'shimcha qilishicha Kiyev Amerikadagi har ikkala partiya ma'qullaydigan yordamni saqlab qolishga umid qilmoqda. Xitoy janubidagi Guandun provinsiyasida bolalar bog'chasiga qilingan pichoqli hujum oqibatida 6 kishi halok bo'ldi, 1 kishi yaralandi. Bu haqda shahar ma'muriyati vakili ma'lum qildi. Qurbonlar orasida 1 nafar tarbiyachi, 2 nafar ota-ona va 3 nafar tarbiyalanuvchi bor. Politsiya ma'lumotlariga ko'ra 25 yoshli erkak hozirda qo'lga olingan. Hujum 9-iyul kuni sodir etilgan. Jinoyatchining motivlari hozirda aniqlashtirilmoqda. Xitoyda o'quvchilarga hujumlar ko'p yillardan beri muammo bo'lib kelmoqda, deydi ekspertlar. Ayniqsa iqtisod o'sib, boylar va kambag'allar o'rtasidagi tafovut shiddat bilan kengayib borar ekan, zo'ravonlik kuchaymoqda, deb yozadi mahalliy nashrlardan biri. Polshada Rossiya foydasiga josuslik qilgan Ukraina fuqarosi qo'lga olindi. U Rossiya uchun ishlaydigan josuslik tarmog'i faoliyatida ishtirok etishda ayblangan 15-chi shaxs ekani aytilmoqda. Xabarga ko'ra, joriy yilning 21-iyun kuni qo'lga olingan erkakning ismi ochiqlanmagan. U Ukraina fuqarosi bo'lib 2019 yildan beri Polshada yashagan. Tergov ma'lumotlariga ko'ra, u Polshaning muhim infratuzilmasini, jumladan harbiy obyektlar va dengiz portlarini kuzatgan va buning uchun mukofot olgan. Prokuror erkakni uyushgan jinoiy guruhda ishtirok etish, shuningdek, respublika manfaatlariga qarshi josuslik faoliyatida ayblagan. Unga qo'yilgan ayblovlar 10 yilgacha qamoq jazosi bilan jazolanadi. Sud qarori bilan erkak 3 oyga hibsga olingan. Checheniston rahbari Ramzan Qodirov kasalligi haqida mishmishlar fonida ta'tilga chiqdi. Ma'lum qilinishicha, Qodirov yillik haq to'lanadigan ta'tilga chiqqan. U yo'qligida vazifalari Checheniston hukumat rahbari Muslim Xuchiyevga yuklatiladi. Qodirov imzolagan buyruq Checheniston rahbari va hukumati saytida paydo bo'lgan. Avvalroq Chechenistonda amaldorning sog'lig'i yomonlashgani va uning buyragida jiddiy muammolar borligi haqida mishmishlar keng tarqalayotgan edi. Shu bilan birga ta'tilning tugash sanasi buyruqda ko'rsatilmagan. Ukraina tomonida jang qilayotgan Shayx Mansur nomidagi Chechen batalyonining sobiq matbuot kotibining aytishicha, Qodirov buyrak yetishmovchiligidan aziyat chekmoqda. AQShda sun'iy intellekt shifokorlar o'rnini egallamoqda. Xabarga ko'ra, Google kompaniyasining maxsus sun'iy intellektga ega tibbiy chatboti AQShning Mayo klinikasi va boshqa tibbiyot muassasalarida faol sinovdan o'tkazila boshlangan. Ma'lumotlarga ko'ra, test joriy yilning aprel oyida boshlangan. Google kompaniyasining mazkur chatboti tibbiyotga oid har qanday savollarga javob olishga mo'ljallangan. Ishlab chiqaruvchilarning fikricha, loyiha tibbiy xizmatlardan foydalanish imkoniyati cheklangan mamlakatlarda ayniqsa foydali bo'ladi. Sun'iy intellekt hozircha so'zning aniqligi bilan bog'liq muammolarga duch kelmoqda. Garchi raqobatchi ishlab chiqaruvchilar boshqa til modellarida bu muammolarni bartaraf etishni allaqachon uddalagan bo'lsalar ham, tadqiqot davomida sun'iy intellekt javoblarida shifokorlarning javoblariga qaraganda ko'proq noto'g'ri va bemorga tegishli bo'lmagan ma'lumotlar aniqlanganini aytishmoqda. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr-omon bo'ling.